tezkor xabar. Turkiyaning İzmir shahrida 6.6 balli zilzila sodir bo'ldi. Zilzilaning natijasida bir necha binolar qulab tushgan. Jarohatlanganlar va halok bo'lganlar haqida hozircha ma'lumot berilmadi. Bir sessiz olun da adamlar bir bas. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyalım. Sessiz olun da içeriden bir ses duysun ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz olun. Tamam bir saniye. Tamam Devran, ben de polisim. Bizim karşımda burada oturuyoruz. Arkadaşlar sessiz. Hale getirin de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya of. Ne be ya? Bağırmayın, ses duyalım. Nasıl duyalım? Sherbayev, ular bo'l deyishganda bo'ldi, bo'lma deyishganda bo'lmasdi dedi. UZ Automotors va uni qo'llab-quvvatlovchilarining harakatlari zoye ketmadi. Ular shuni istashdi, shu bo'ldi. Ular bo'l deyishdi, bo'ldi, bo'lma deyishganida bo'lmasdi. Ularga qancha pul, qancha gul, kuch, e'tibor kerak bo'lsa hammasi muhayyo. Faqat odamlarning hurmati va ishonchidan tashqari. Ammo ular uchun bu chaqalik qiymati yo'q. Ishonch va hurmatsiz ham ular g'olib, buyuk va tengsiz bo'lib qolaverishlari mumkin. Chunki ular eski O'zbekiston bo'la turib, yangi O'zbekistonni mag'lub eta oldilar. Xullas, yangi O'zbekistondagi eski O'zbekistonga g'alaba muborak bo'lsin. Sudga esa gap yo'q, dedi Rasul Kusherbayev. Ramzan Qodirov tahdid qildi. So'zlaringiz uchun uzr so'rang. Jirinovskiy, so'zlaringiz uchun uzr so'rang. Aks holda na mandat, na pul sizga yordam beradi. Checheniston rahbari Ramzan Qodirov siyosatchiga ana shunday murojaat qildi. U bu orqali Jirinovskiyning gubernatorlar xalqaro masalalarda gapirmasligi kerak degan so'zlariga o'z munosabatini bildirdi. Qodirovning so'zlariga ko'ra, u Rossiya Liberal Demokratik partiyasi rahbari Vladimir Jirinovskiyning fikridan hayron qolgan va g'azablangan. Jirinovskiy, so'zlaringiz uchun uzr so'rang. Keyin Davlat Dumasidagi muddatingiz tugaguncha o'tiring. Balki omadingiz kelib, yangi deputatlar saylovlarida yana yaxshi pul topishingiz mumkin. Aks holda na mandat, na pul sizga yordam beradi, deya qo'shimcha qilgan Checheniston rahbari. Avvalroq 18 yoshli chechen Abdullah Anzorov tomonidan o'ldirilgan va boshi kesilgan Parij o'qituvchisi bilan yuz bergan fojia va Fransiya rahbari Emmanuel Macronning bu boradagi bayonotlaridan so'ng Qodirov Fransiya prezidentini terrorizm rahbari deb atagan edi. Keyinchalik Jirinovskiy gubernatorlar xalqaro masalalarda gapirmasliklari kerakligini, chunki ularning vazifalariga faqat iqtisodiy va iqtisodiy ishlar kirishini aytgan. Ta'ziya: Odil Ahmedov og'ir judolikka uchradi. Bugun futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi Odil Ahmedovning otasi Olim ota Ahmedov vafot etdi. Endi eng ko'p piyoda yurganlarga oyiga 1 million so'mgacha pul to'lanadi. Prezident farmoni qabul qilindi. O'zbekistonda piyoda yurishni va yugurishni targ'ib qiluvchi veb-sayt ishlab chiqiladi. Bu orqali yurish uchun fuqarolarga pul mukofotlar beriladi. Har oyda har bir tuman, shahar bo'yicha eng ko'p yurgan shaxsga 300 ming so'mdan, har bir hudud bo'yicha eng ko'p yurgan shaxsga 500 ming so'm, respublika bo'yicha eng ko'p yurgan shaxsga 1 million so'm to'lanadi. Armaniston bosh vaziri Putinga iltimosnoma jo'natdi.
Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan Rossiya prezidenti Vladimir Putinga murojaat qilib, mamlakat xavfsizligini ta'minlashga ko'mak berish shaklini aniqlash bo'yicha maslahatlashuvlarni boshlashni iltimos qildi. Bu haqda Armaniston Tashqi ishlar vazirligi xabar bergan. Rossiya rahbariga maktub Armaniston chegaralariga harbiy harakatlar yaqinlashishi munosabati bilan yuborildi. Maktubda xususan yaqin sharqdan chet el terrorchilarining ko'chirilishi va ularning Tog'li Qorabog'ga qarshi jangovar harakatlardagi ishtiroki ta'kidlangan deyiladi Tashqi ishlar vazirligi bayonotida. 26-oktyabrda Tog'li Qorabog'da sulh kuchga kirdi. Ozarbayjon va Armaniston kelishuvlarga aqsh vositachiligi bilan erishdi. 3-chi sulh mahalliy vaqt bilan soat 8:00 da boshlangan. Ammo tez orada tomonlar bir-birlarini sukunatni buzganlikda ayblab kurashni davom ettirishgan. 1991-yilda aholisining aksariyati armanlar bo'lgan Tog'li Qorabog' Ozarbayjondan mustaqilligini e'lon qildi. Baku mintaqani kuch bilan qaytarishga urindi, urush boshlandi. 1994-yilda Ozarbayjon, Armaniston va tan olinmagan Tog'li Qorabog' respublikasi sulhga imzo chekdi. Rossiya 13 yil ichida ilk bor oltinlarini sotmoqda. 13 yil ichida 1 marta Rossiya banki neft va gaz sotishdan tushadigan mablag' kamaygani tufayli zaxiradagi oltinlarni sotmoqda. Butun jahon oltin ittifoqi ma'lumotlariga ko'ra, yilning 3-chi choragida chet elga 1.2 tonna quyma yuborilgan. Rossiya iyul oyida 100 ming unsiya, sentyabrda 300 ming unsiya oltin sotganini xabar qildi. Aprel oyidan boshlab oltin qazib oluvchilarga umumiy eksport litsenziyalari berilib, mamlakatdan oltin eksport qilish uchun eshiklar ochildi. Ikkinchi chorak natijalariga ko'ra 87 tonna qimmatbaho metal chet elga sotildi. Bu o'tgan yilga nisbatan deyarli 10 baravar ko'p. Namangan viloyatidagi suv omboridan yosh ona va uning 2 nafar farzandining jasadi topildi. Joriy yilning 26-oktyabr kuni Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumanida joylashgan eski yer suv omboridan 3 nafar odam jasadi topilganligi haqida xabarlar tarqaldi. Bosh prokuratura jamoatchilik bilan aloqalar va huquqiy axborot bo'limi boshlig'i Hayot Shamsuddinovning xabar berishicha, 2020-yil 26-oktyabr kuni soat 17:00 Yangiqo'rg'on tumani Navkent mahallasida yashovchi ayol shar'iy nikohdagi turmush o'rtog'ining oilasiga tegishli bo'lgan 2 gektar tutzor uchun ajratilgan yer maydonining 50 sotixini ukasiga berib yuborganligidan norozi bo'lib, bu haqida xat yozib qoldirgan. U 2 nafar voyaga yetmagan farzandi bilan tumandagi Yangiqo'rg'on eski yer suv omboriga kelib, omborning boshlanish qismiga farzandlarini ketma-ketlikda suvga tashlab, ularni cho'kib o'lganligiga ishonch hosil qilganidan so'ng o'zini ham suvga tashlab joniga qasd qilgan. Mazkur holat yuzasidan Namangan viloyati prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari olib borilmoqda.